Assalomu alaykum, Alisher uzonline YouTube kanalimizni podpischiklari. Mana bugun biz Urganch shahrida joylashgan Amir Temur xiyobonina keldik. Xudo xolosa beda qo'yilgan toza attraksionlarni xudo xolosa sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Xudo xolosa chiroyli rolik bo'ladi. Menay bu biz ana hozir O'zbekiston bo'yicha eng baland bayroqlarimizdan biri. Ular ham xudo xolosa hammasini ko'rsatib o'tamiz. Asa like bosishdan chiqmasin. Xudo xolosa chiroyli rolik bo'ladi. Mana bizani Amir Temur xiyoboni. Xudo xolosa hozir sizlarga rolikga deb ko'rsatib o'tamiz hammalarni chiroyli kiraverish darvozasi. Har xil o'yinlar bor mana bedayna. Ice Center. Mana hozir bizga Urganch Park ichinda joylashgan o'yingoh yana toza-toza o'ynaydigan nimalari bor yana apparatlari. Yosh bolalarimizga sizda beda dam olib ketadilar. O'yingilga aytib.
Geçte koyamız. Sanmay. Çılsın bula. Haydi. 8000 somay. Vesabetle ne? Vesabetle 5000. 20 misin? Buna kere bir park gelirse. Buna bir kollan ki ne? Poiz geldi, poiz. Зеркальный лабиринт. Гирте из адаски десе. Çözüm bire giriş. 4000 şop mu? 18. Ben koymadım ya. Oy oy. Adaşın sen mi? Это такой вид. Bastaram bir ikisi sen eken. Thank you.
Urganch shahrimizning markazlaridan biri. Bu yerda meni hozir yana kechqurungi sayr boshlangan. Hamma kelib yana aylanib o'tdilar. Kechqurungi sayr. Urganch shahridagi eng mazali marozilarimizdan biri pingvin degan marozi xonamiz bayna odam ko'p keladi bu yerlarga. Chunki marozisi juda ham mazali. Ochart ham ochart. Urganchda yana biznes centrni axrani transformer yana Urganch shahrimiz ham yana juda chiroyli bo'lib ketgan yana. Azizlar yana hozir parkdan chiqdik, dim zo'r, kayfiyatlarim zo'r bo'ldi. Sizlarga shu taklif etamiz, shu bizani Urganch Amir Temur xiyobonini taklif etamiz. Dim zo'r, toza-toza attraksionlar kelgan ekan. Bolalaringizni, jiyanlaringizni, ukalaringizni kelib, kelsangizlar, azzatib o'ynab kulib yuringlar. Keyin yana ham shu imunda bizada biznes sentrimiz. Agar biznes sentrni ham agar ichkari tarafini ko'rishni istasangiz, kommentariyada yozib qoldiring. Xudo xolasa uni ham ko'rsatib o'tamiz. Hamma rahmat, uzonline YouTube kanalimizga obuna bo'linglar. Hamma rahmat, sağ bo'linglar.